Videoni narx aytish bilan boshlayman. Akalar, original Apple Store 20 vatli головка larni Apple Store original 1 yil kafolati bilan donaga 280 ming qilib berilayotgan paytda, mana американский Apple Store original adapteri, akalar, mana bu переходник i bilan 225 ming qilib beramiz 1 yil kafolati bilan. Farqi, akalar, коробка si yo'q, mana. Коробка si yo'q, yechma adapter и вилка si Amerika regioniga tushadi. Akalar, Yevropa regioniga tushayotganini ham originalni mana bunaqa Merkin bilan ishlatyapsizlar, lekin СНГ standartga tushadigani ham original bo'ladi. Вилка lari, akalar, regionga qarab o'zgaradi. Bu Amerika regioni mana. Mana shu Merkin bilan ishlatsanglar bo'ladi. Do'konimiz tomonidan 1 yil kafolat beriladi. Apple Store original adapter qidirib yurgan tanishinglar bo'lsa, mana narxi arzonroq, 1 yil kafolati bor. Mana shu videoni jo'natib qo'ysanglar bo'ladi. Bu, akalar, dona narxlari, оптом chilarga farqi bo'ladi. Оптом Telegram kanalimizga mana shu link orqali o'tib olsanglar bo'ladi. Akalar, dona olmoqchi bo'lsanglar, narx menimcha yomon emas. Оптом olmoqchi bo'lsanglar, Оптом Telegram kanalimizga o'tib, faqat количество da olishinglar kerak bo'ladi.